Xushbu mo'jazgina kutubxona Karmana tumanidagi Alon mahalla fuqarolar yig'ini binosida joylashgan. Uning tashabbuskori va tashkilotchisi esa ayni paytda Navoiy davlat pedagogika institutida tahsil olayotgan talaba Ilhom Toshpo'latovdir. Mahallamizda kitobga qiziqadigan yoshlarimiz ko'p edi, lekin bunga sharoitimiz yo'q edi. Mana shu kutubxonani tashkil etganimizdan yoshlarimiz, yosh katta nuroniylarimiz ham albatta xursand bo'ldi. Yoshlar yetakchisi sifatida men bugungi kunda muhtaram prezidentimizning 5 tashabbus olimpiadasida mana yosh kitobxon, zakovat, intellektual o'yinlarini tashkil etib mahallamızdaki barcha yoshlarimizni, uyushmagan yoshlarimizni ayniqsa mana shu kitobga, sport musobaqalariga qiziqtirib ularni ko'proq jalb qilib bormoqdaman. Bugungi kunda biz uyushmagan yoshlarimizni mana shu kutubxonaga ko'proq jalb qilib ularni kitobxonlikka qiziqtirib bormoqdamiz. Bu kitoblarni albatta yana ko'paytirib a'zolar sonini ham ko'paytirmoqdamiz. 2022 yilning 1 oktyabr kuni Xalq deputatlari Navoiy viloyat kengashi huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan bizning Navoiy viloyati tashabbuskor yoshlar markazi jamoat birlashmasi kitob axborot asrida ham o'z qadrini yo'qotmaydi nomli grant loyihasini taqdim etib, shunda 42 million so'm davlat grantini yutib oldik. Shu davlat grantidan Karmana tumanidagi Alon mahallasida mana shu mo'jazgina kutubxona tashkil etdik. Shu mablag' hisobidan aholimiz va yoshlar o'rtasida so'rovnoma tashkil etib, so'rovnomada ko'rsatilgan aholimizdan taklif mulohazalarini inobatga olgan holda mana shu yerda tashkil etilgan kitoblarni xarid qildik. Alon mahallasida 1450 dan ortiq yoshlar istiqomat qilishadi, 300 yoshgacha bo'lgan yoshlar. Ma'naviy ehtiyoji, o'ziga kitobga mehrini uyg'otish hamda kitobxon yoshlarni mahallada ko'paytirish maqsadida hamda jamiyatimizga munosib yoshlarni tarbiyalab berishni asosiy maqsad qilib olganmiz. Kutubxona uchun kitoblarni saralab olishga harakat qildik. Kimga qanday mavzudagi kitoblar ko'proq ma'qul? Buni aniqlash uchun avvalo yoshlar va kitobxonlar o'rtasida so'rovnoma o'tkazdik, deydi biz bilan suhbatda Ilhom. Mana bu so'rovnomalar ham mahalla yoshlarining kitobga munosabatini ko'rsatib turibdi. O'zim tarix yo'nalishida ta'sir olganligim sababli tarixiy asarlarga qiziqaman. Remarkning G'arbiy frontda o'zgarish yo'q nomli asarini oxirgi marta o'zim mutolaa qildim. Bugun kutubxonadan Alon mahallasiga qo'shni bo'lgan boshqa mahallalardan ham kitobxonlar kelayotgan ekan. Hali tashkil topganiga hech qancha fursat bo'lmay turib, kitob olib o'qiganlar soni kundan-kunga ortib borayotganligini ushbu qaydlar daftaridagi ro'yxatdan ham ko'rish mumkin. Kutubxonani tashkil etilgandan so'ng bu yerga fuqarolarimiz tomonidan kunlik 20-30 nafardan fuqarolar kelib, o'zini qiziqtirgan mavzuda kitoblarni olib, adabiyotlarni olib o'qib, o'z minnatdorchiligini bildirmoqda. Onaxonlarimiz bor, kitobxonaxonlarimiz bir hafta davomida 2-3 ta, bir oy davomida olib qaraganda 7 tagacha kitob o'qigan onaxonlarimiz bor. Qolaversa, nafaqa yoshdagi otaxonlarimiz bir hafta davomida 2 ta, ba'zi kunlari shunday bo'lyaptiki, 2 kunda ham 1 ta kitob o'qigan yoshlarimiz bo'lyapti. Bundan biz juda ham xursandmiz, chunki kitobga mehr qo'yish, ularni ko'nglida kitobga nisbatan mehr qo'yish bu albatta yaxshi. Yana shu narsani ham yo'lga qo'ydikki, qariyalarimizni bu yerga kela olishma degan taqdirda ham yetkazib beryapmiz. Mahallamiz yashayotgan Turim Qobil bobo 15 ga adabiyotlarni keltirib berdi. Karmana tuman yoshlar ishlari agentligi tomonidan 50 dan ortiq adabiyotlar kutubxonamiz taqdim etildi va mahallamiz istiqomat qilayotgan aholi tomonidan ham uyda bor o'qib yurgan uni boshqa mahalla ahli foydalanish uchun keltirib beryapti. Biz loyiha bo'yicha 200 dan ortiq kitob reja qilgan edik. Mana ochilganimizga bir oy bo'lsa-da 400 dan ortiq adabiyotimizni jamladik. So'z isboti bilan deganidek, mahalladagi kitobxon nuroniylar ko'pligini ta'kidlagan Ilhom Qobil boboni alohida e'tirof etdi. Biz esa kitobxon otaxon ibratini ko'rish maqsadida Qobil bobo xonadoniga keldik. Otaxonning uyidagi kutubxonasini mahalladagilar bejiz maqtamas ekan. Bo'sh vaqtimga mana shu kitob o'qishga qiziqaman. Mana shu ko'rib turgan kitoblaringiz shu studentlikdan boshlab yig'ilgan shular. Maktabda o'qigan vaqtimda ham birinchi sinf domlamiz Kamoloddin. Shu 6 bob esa senga qo'yardim deydilar-da. Adabiyotga, tarixga qiziqqanman boshdan ham. Ilm tufayli mana kitob o'qishim tufayli. Institutda atishni o'qiyapman. Nega shu ismdan baraka topdim mana 8 ta hozir farzandim bor, 6 tasi o'g'il. Ikkitasi qiz, hammasi o'yli joyli, Xudoga shukr. Qobil Turimov agronom bo'lib ishlagan davrda paxta va g'alla rejasi har yili ortig'i bilan bajarilganligi, ko'plab bog'larning paydo bo'lishida bu insonning mehnati, bilimi asos ekanligi karmanalik ko'pchilik dehqon va fermerlarga namunadir. Farzandlarni ilmli, aqlli, odobli bo'lishga yegan luqmasiga bog'liq. Yegan luqma halol bo'lsa,
bu kelgüsüde yaxşı insan bol geçişadı. Bunu biz kitaptan alamız. İzlerken kitabım topsam, ben kursam bölümün de. Eski kitabların tarihimden örgüdüm bana. Yakında Buhara bulup geldim. Eşilen barmak kitabı alıp geldim. Başınızda nasıl alıp geldim yok. Kitabı alıp geldim. Kıyır yaparsan. Erkin Vahidi basarlarını, Tahir Malik kitablarını, Abdül Arif kitablarını kızıkıp okuyayım ben. Qobil bobo nevaralarini atrofiga yig'ib, ularga qiziqarli, tarbiyaviy ahamiyatga ega rivoyat, hikoyatlarni tahlil qilib aytishni xush ko'radi. Ayniqsa, tarixiy shaxslar hayoti, buyuk ajdodlarimiz faoliyati haqidagi ibratli voqealarga o'zi ham nihoyatda qiziqadi. 70 yoshda til o'rgandim. Inson uchun bilim olishning erta kechi yo'qligini hayotim davomida har doim guvohi bo'lganman, deydi ma'rifatli otaxon. Küçü bar bir de ihtarken, ilmi bar minni ihtarken. İlimli buluş gereği de. Ben hemen kitap okusunu tavsiye etmem de. Kıskasım. Ben dedim, bari şu abriyim ne, bilimim ne, kitap tutmayla okuyam ben de. Onlar köprak kitap okuyarak. Ben şu bilim geleceği de belgeleydi de. İlimli konudan şu ayarlarımızı bilimli buluşuna kalayım ben de. Aynı zamanda kızlarımızı. Sağlıklı olsa, çünkü 80% terbiye onların kuleye bağlı. Oilada ota-onaning kitobxon bo'lishi farzandlar hayotini bo'ston, chamanzorga aylantiradi. Yarim asrlik umri jo'shqin mehnat faoliyatida kechgan Qobil boboning bugun ham qo'li bo'sh qolgani yo'q. Har doim kitob mutolaasi bilan mashg'ul. O'zi o'qigan ibratli voqealarni boshqalarga ulashgisi keladi. Bizni hayratlantirgan yana bir jihat, otaxon 70 yoshdan oshganligiga qaramay, ko'zoynaksiz kitob o'qib, ko'zoynaksiz yozar ekanlar. Kişi qandaydir foydali ish bilan band bo'lmasa, undagi ruhiy quvvat salbiy kuchga aylanadi va o'ziga, ma'naviyatiga zarar keltiradi, deydi ruhshunoslar. Qobil boboning do'sti esa doimo kitob. Shu bois otaxonning umri nuroniylik davriga mos mazmun, ziyo bilan kechmoqda. Bu barchamiz uchun ham ibrat, ham hayotiy hikmatdir.